Amerika Xitoy hukumatining Uyg'urlar qilayotgan zulmining irqiy qirg'inchilik va insoniyatga qarshi jinoyat ekanligini yana bir qatim ta'kidladi. Amerika Tashqi ishlar ministrligi 2018 yili ma'qullanib ishga kirishgan Eli Wiesel irqiy qirg'inchilik va vahshiylikning oldini olish qonuni 5 tarmoqining ijro qilinishi ahvoli haqida Amerika Davlat Majlisiga sungan dokladida Uyg'urlar masalasini navbatda dunyoda yuz berayotgan vahshiyliklar qatorida maxsus tilga olgan. Onun da mındaq deyilgan. Amerika ittifoqdoshlari va sheriklari bilan davomli hamkorlashib, Xitoyni ayblashni va uni Xinjiangdagi insoniyatga qarshi jinoyati va irqiy qirg'inchilikni to'xtatishga chaqiradi. Amerika Tashqi ishlar ministrligi dokladida o'zlarining 2022 yildan beri vahshiyliklarga qarshi turish bo'yicha qilgan xizmatlarini xulosalab chiqqan bo'lib, uningda Amerika va boshqa 49 davlatning BDT umumiy kengashining 3-komitetida birlashma bayonot e'lon qilib, Xitoyni xalqaro kishilik huquq majburiyatini ado qilishga va BDT kishilik huquq oliy komissarligi ishxonasining tavsiyalarini ijro qilishga chaqirganligi. Chet ellarga qochib chiqqan Uyg'urlar va boshqa osonliq millatlarning Xitoyga qaytarilmasligiga kafolatlik qilish uchun konkret harakat qo'llanganligi. Uyg'urlarning majburiy emgak asosida ishlangan mahsulotlarining Amerika bozoriga kirishining oldini olganligini bayon qilgan va bu jihatda qo'lga keltirgan bir qism natijalarini sharhlab o'tgan. Ular yana yuqorida tilga olingan xizmatlarni davomli ishlab, Uyg'urlarning haq-huquqlarining kafolatga ega qilinishi uchun tirishadiganligini bildirgan. Amerika Tashqi ishlar ministrligining Davlat Majlisiga sungan dokladida Uyg'urlardan boshqa yana Ukraina, Yaman, Etiopiya qatorliq davlatlar va rayonlarda yuz berayotgan har turli vahshiyliklarni to'xtatish uchun qilingan xizmatlarni tilga olingan va Amerikaning dunyoning har qaysi joylarida kishilik huquqni kafolatga ega qilish, vahshiyliklarni to'xtatish uchun davomli harakat qilganligi ta'kidlangan.